Sen gaplashdingmi bilan? Seni hitga chiqaraman. Assalomu alaykum aziz birodarlar. Mana yangi yil arafasi Ulug'bek. Farg'ona xalqimiz tinch bo'lsin. Kirib kelayotgan yangi yil barchamizga, xonadonlarga fayz baraka bersin. Jo'ydam avtobozor aksiya biz qilyapmiz. 12 pulga sotiluvdi, 14,5 mingga sotiluvdi. Dokumenti bo'lmay, chornilar bo'lmasa aksiya 13.800, 24 narxidan $700 pastda. Gentra mana u 23 toza. Nechi pul bilan chiqadi? 300-400 bilan berib yuboringlar. Yangi yilga aksiya, Cobalt bor $300. Mana unaqa mashinalar ham bor. Mana mashinani ham bitta ko'rsatingda. Zapaskasi tushdi. Zapaska shu motorlarni bitta ko'rsatingda. Aksiya xalqimizga yangi yil barchaga baxt, omad olib kelsin. Buni qarang, motorlari tiniq, mexanika minaman degan. Zapaskalari tushmagan hisob ma'lumot. Mana egalaridan. Egasi shartda o'zining nomida mana. 7200 ga berib yuboring. Kraskasi yo'q, toza. Nexia 3. 8900 mana. Mana ham chiqaveradi. Kreditga avtomat ko'rsatingda, toza kraskalar 21. Nechi pul bilan chiqadi? 600 bilan. Tan narxi bor, soting. Mana ham 7900 tonirovkalari bilan. Tonirovka ruxsatlari bor. Obel diska bor. Xullas kelaverasizlar. Kelaverasizlar, aziz birodarlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.